Assalamu alaikum dostlar, Money Club kanaliga hoş gelibsiz. Hoş dostlar, bugünkü roligimizde sizler bilan birgalikda internetda sarmoyasiz. Mobil telefonumuz orkali pul ishlash mümkün bo'lgan ajoyib bir dasturni sizlarga ko'rsatib va tavsiya etib o'tmoqchimiz dostlar. Bu dasturni bizga Telegram orkali Azbi akamiz jo'natganlar. Azbi akamiz katta rahmat. Azbi aka sizga ham, Azbi akamizning ham YouTube'da kanallari bor. Foyda qilamiz degan mash ekranini chiqarib qo'yaman. Albatta akamizning kanaliga o'tib, obuna bo'lib, ularni ham qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Endi dasturga o'tadigan bo'lsak, bu dasturimiz nomi Surfbee deb ataladi. Surfbee saytini oldin chiqarganmiz, lekin ko'pchilik biladi, bilmaydiganlar uchun qisqacha aytib o'taman do'stlar. Bu reklama ko'rib, sarmoyasiz pul ishlash mumkin bo'lgan ajoyib dastur hisoblanadi do'stlar. Dastur saytdan birinchi navbatda ro'yxatdan o'tishimiz kerak bo'ladi. Saytdan sayt manzili video ostida, ya'ni kommentariyada qoldiraman. Albatta o'tib, shu orqali ro'yxatdan o'tishingiz mumkin bo'ladi. Ro'yxatdan o'tganingizdan so'ng do'stlar, mana shunaqa joy chiqadi, mana ko'ryapsizlar. Pastga tushamiz. Bu yerda mana "Как зарабатывать" yozuvi ostida ikkita nima bor. Расширение bor va приложение Android. Bizga keraklisi bu prilojeniya Android ustiga bir marta bosamiz. Mana bosganimizdan so'ng do'stlar, mana shunaqa joy chiqadi. Mana ko'ryapsizlar, hozir zagruzka qilyapti va pastda so'rayapti. Skachat qilaymi deyapti. Okay bosamiz. Mana skachat ketdi do'stlar. Mana ko'ryapsizlar? Mana shu dastur skachat bo'lmaguniga qadar turamiz. Hozir reski ko'chirib tashlaydi do'stlar buni. Deta 51 megabaytni tashkil qilar ekan bu dastur do'stlar. Reski hozir dirsillatib tashlaydi. Ko'chirib bo'lgandan keyin yana ko'rsataman sizlarga do'stlar buni. Xo'p, akalar, buni ko'chirib bo'lgandan keyin mana install degan tugma chiqdi. Ya'ni ustanovka o'rnatishimiz kerak bo'ladi. Ustanovka bosamiz, o'rnatib bo'ldi. Endi открыть bosamiz va bu yerga yuqorida ro'yxatdan o'tgan paytimizda yozgan login va parolimizni yozib, o'z ish joyimizga kirishimiz mumkin bo'ladi do'stlar. Hozir bu yerga o'zimni login parolimni yozaman men. Mana do'stlar, login parolimizni yozib ish joyimizga kirdik. Endi e'tibor beringlar. Bu parolni saqlanib qildi deyapti. Mana shu dastur asosiy, ya'ni pul ishlaydigan dasturimiz. Bu yerda har xil nimalar bor, har xil pul ishlash nimalari. Masalan, bu reklama ko'rish, mana ko'ryapsizlar. Bu dollarda to'laydi, reklama ko'rganimiz uchun mana mashuncha sent berar ekan. Nasat bosadigan bo'lsak, hozir ko'rasizlar. Mana yuqorida vaqt ketyapti. Vaqt tugaydi. Berechi sayt bo'lsamiz, xolasak, xolasak chiqib ketamiz, orqaga qaytamiz. Mana o'zi pul avtomatik tarzda o'z hisobimizga tushadi do'stlar. Qolgan videolarni ham, qolgan mana bu nimalarni ham, reklamalarni ham ko'rib pul ishlashimiz mumkin bo'ladi. Endi qaraylar, bu dasturdan qanday pul ishlanadi? Biz masalan dasturni svernut qo'ysak, blok qo'ysak, mana dasturda o'zi avtomatik tarzda reklama chiqadi do'stlar. Reklama chiqib oповещение beradi. Akosi mashinaka dasturda reklama chiqdi, sen ko'rib qo'y shu reklamani degan nima chiqadi do'stlar. Nima desam sizlarga, oповещение chiqadi, sizlarga aytib turadi. Shunaqa. Qo'shimcha bu dasturni o'zida mamlaka reklamalarni ruchnoy tarzda ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Shunaqa do'stlar. Bossasizlar, nacha yuqorida mana bu joyda vaqt ketadi, mana zagruzka qilyapti. Bo'la qol, mana vaqt ketdi, vaqt tugayapti o'zi. 8 7 6 5 3 2 1 0. Voilà. Bizaga mashincha pul berildi mana do'stlar. Ko'ryapsizlar? Okay bo'lsamiz, nazat bo'lsamiz. I narigi reklamalarni ham xuddi shu tariqa ko'rib, sarmoyasiz pul ishlashingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Saytda, ya'ni dasturda reklama chiqsa, o'zi avtomatik tarzda sizda oповещение beradi do'stlar. Akosi reklama chiqdi deb do'stlar. Shuning uchun bo'sh paytingizda albatta reklama chiqsa, ko'rib qo'shimcha daromad olishingiz mumkin bo'ladi. Bu video, mana bu videolar ham bor, mana ko'ryapsizlar. Play bossak video ko'rishimiz ham mumkin bo'ladi. Video ko'rib ham
saytda pul ishlashingiz mumkin bo'ladi. Albatta, bu qo'shimcha daromad olishning yana bir usuli bo'lsa, bizda internet o'ta kuchli bo'lgani uchun hozir yana zagruzka qilib yotibdi. Yashasin UzOnline. Nazat bo'lsamiz, okey, adminit, vobshe, shunaqa. Endi dasturdan pul chiqarib olish qanaqa bo'ladi? Dasturdan ishlagan pullarimizni bo'lsa, bu yerda bormikan? Ha, bor ekan, mana nastroyka degan joyda VVC rest bo'lsa, Payr, Kiwi, WebMoney, Payr. У нас на кошельке закончились средства. Payr-ga pul tugabdi. Kiwi-ga chiqarsak bo'lar ekan do'stlar, mana Kiwi-ga chiqarib olish minimal summa qancha ekan? Вы получите 8 рубль 70 копеек. Okay. Kiwi-ga ham chiqarsak bo'lar ekan do'stlar. Xullas, men biladiganim Payr do'stlar, minimal summa 10 sent edi bir paytlar. Hozir bilmayman qanchaligini. Lekin albatta dastur 100 emas, 200% to'layapti. Dasturni barcha-barchangizga tavsiya etib qolardim do'stlar. Shu bugungi hozirgi qisqacha roligimiz mana shundan iborat edi dastur to'g'risida. O'zingizni qiziqtirgan savollaringiz yoki fikrlaringiz bo'lsa, albatta video ostida izoh qoldirishingiz mumkin. Siz bilan har doimgidek Money Club kanali bo'ldi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Boringizga shukr do'stlar. Katta rahmat.